Qilmishini man tashlaganman. To'xtatib, militsiya ichini tekshirganda shumasi yo'q, eskiroq edi bu, yangiroq ekan. GMC Sierra. Bu nima, buni bilmayman. Chrysler qanaqadir. Bu Nissan Juke budasi ekan. Budasi deb tojikchasiga bor nima, lekin biladi nima bilan. Mana bilardimki, oddiy amerikanslarning uyi. Nafaqat amerikanslar, bu sizlarni ham uylaringiz bo'lishi mumkin shu yerda. Hali kelib shunaqa uycha qilishlaringiz mumkin. Dir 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 qilib dizelli motor bilan yuradi u Ram. Hozir Ramni ko'rsataman hozir. Vau, hozir qaranglar. Allah, qaranglar. Nice. Ovozi trakdan baland. Silverado. Amerikanslar katta mashinalarni yaxshi ko'radi. Итоге man ham yaxshi ko'raman. Ford 250 ekan, 2,5 talik ekan, вообще katta maxluq u, maxluq.